Hammaga salom, bu videoda biz Lucky Block'ga ikkinchi qismini olamiz. Xullas, Diyorbek ham yoniga boray endi. Diyorbek, Ha. salomlashib qo'y. Hammaga salom, do'stlar. Diyorbek, Ha? Urmang. Katta qildikda territoriyamizni. Sizlar video olmayotgan paytim. Keyin bitta zo'r narsa qilmoqchiman, obunachilar, hozir. Mana. Xullas, men bu yerda ko'proq muz qo'yib, keyin maytga bloklar qo'yibdi, qayiq bitta qo'yib, dribling qilmoqchiman. Bunday bunday bo'larku, bunday bunday. Ha, sizlar ko'rsataman, qarang. Voy! Tushib ketdim. Pastda nima bo'lganini ko'rdinglarmi? Yo, qalaysizlar blok. Na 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 na. Urolmaysan bizni, urolmaysan bizni, urolmaysan bizni. Na na. O'zi tushib ketdingiz-ku. Yaramaslar, mayli. Endi Lucky Block sindiramiz. Yo, HP'li bo'laman, qarab turinglar. Va men nechinchi darajadaman? Va ko'ramiz. 15-darajaga chiqdim. Ure! Nimalar bor Diyorbek buning ichida? Normalniy narsalar ham yo'q ekan bir. Ну, endi men olmosdan narsalar yasayman, Diyorbek. Versak qani? Diyorbek, versak qani? Ana, aytdi. Ko'proq gapirma, gapirmayapsan umuman. Ey, qo'pol. Diyorbek cho'tani bo'lib qolgan. Nima bu? O'zim quruvdim akkancha. Xullas, biz Netherga joy ham ochdik, qaranglar. Aka, qarang, men uni qurganimni qarang. Aka, blok qo'yib qo'ydim. Skeletni kallasi bilan. Sindirmang. Ey, jinni tushirib yubording meni. Jonimga tegmaysiz. Siz ham tushirdingiz-ku boya meni. Diyorbek, nima deysan? Menda qanaqadir xarita bor. Tasha, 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 tasha dedim. Hozir. Va bu bizni xaritamiz ekan. Diyorbek, sen bu yoqda ko'rinmayapsan, sen yo'qsan. Men ham ko'rinmayapman lekin. Okey, endi Diyorbek bu qismda ajdarho yo'q qilishimiz kerak. Yoki uchinchi qismida qilamizmi? Uchinchi qismida qilamiz. Yo'q, obunachilar ko'ryapsan, Diyorbek qo'rqyapti. Qo'rqaman-da. Ajdarhodan qo'rqarkan, o'zim umuman suriyolda kreativda narsalar yo'q qilganman, lekin umuman o'zim bir suriyolda boshidan oxirigacha yo'q qilganman. Men gapirayotganimda chakadingni yopib tur. Hozir mana vezirga tushib qolasiz. U vezirga. Sen pastga tushib qolasan. Mayli, men o'zimda o'zimni tushiraman. Bo'ldi. Yo'q, men Diyorbek menga zo'r bitta bolta tushdi. Buni nima bo'ldi hozir? Mayli. Xullas, buni maytga solib qo'yaman, chunki Ender Dragon yo'q qilishda kerak bo'ladi. Nima? Oltin bilan, olmos bilan, bitta ko'mir bilan 3ta nezarit bor. Shu hammasini aytishga bir soat ketdi. Okey, mana Diyorbek. Seni zo'r narsa ko'rsataymi? Ha. Ha, qo'pol. O'zim ham zaharlandim. Yow. Ha, chiqib ketdi. Men aytdim, o'lgandi. Ey. Diyorbek, biz mana shu yerga tushsak bor-u. Biz zombilar kutib turar ekan. Qo'lda qilichi bor zombilar. Men bitta joy, Lucky Block joyimga qarang, o'lib ketdim. Yow. Siz nima u damlamani otasiz? Ukam, endi hazillashdim-da, nima deysan? Yo, elitra bor menda. Uchsam bo'larmas qilib endi. Buni ham sandiqqa solib qo'yaman. Buni ham sandiqqa solib qo'yaman. Qani elektr? Ay, ha. Kiyib olgandim aytgancha. Esimdan chiqibdi. Men maza qilib Lucky Blockda tepaman. Lucky Blockni tepasan? Ha. Hozir. E, bu senga Roblox emas. Ha, hozir. Ko'ringlar, Robloxni miyasi aynib qo'ygan. O, menga o'q tushdi. Ну, mana buni ham solib qo'yaveray. Qarang men qo'limga. Alini anu uyingiz bor, uyi. Aa! Tushib ketdim pal anga. Ukam, men seni qo'shilib tushib ketaman. E, qayerga? Yo. Men ajdahonni yoniga ketdim, keyin zombilar o'ldirdi. Zombilar Shu zombilarni hal qilish kerak, Diyorbek. Ha, o'zingiz hal qila olasizmi? Yo'q, yur, birga hal qilamiz. Ketdik, menda ana yog'och qilich bor. Menda hech bor yo'q. Men Lucky Blockda sindirib olay. Bo'ptimi? Qani, yoqqa kel. Yoqqa kel, yop basharangga. Yo'q. O'ldingizmi? Buni bir balo qilish kerak, obunachilar. Ularni qachag'ini chiqazib kelaman. Men endi dragonman. Men endi dragonman. Yo, WhatsApp. Ajdarho o'ldirib keldingmi? Kallasini olib kelibsan. Ha, g'azil. Yo, o'zimga Lucky Blockdan tushdi. Men ajdarhoman. Obunachilar qo'rqinglar endi Diyorbek. Hazil Diyorbek. Sen chala ajdarhosan. To'xtang. O'zing yo'q. O'zing yo'q bo'l tashlaguncha. Tashlasang 1 soat vaqt ketadi. O'zing O'lgan yo'q. joyimda o'ldim. O'lgan joyingda o'lding. Diyorbek, qochilach sindiraman. Yig'layapsizmi nima bola? Zo'r narsa ko'rsataymi, Diyorbek? Ha. Qara. Bum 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 bum. Ye, yondirib tashladingiz. Eshakmisiz? Men yo'qib tashladim hamma joyi. What the fuck? Aytdi lava qilgan. Obunachilar, qaranglar, hozir men zo'r trik ko'rsataman. Yo, ko'ryapsizlarmi bu Lucky Block? Yo-mayo, Diyorbek tushib Nima? ketdi. Diyorbek tushib ketdi bola. İşte satasam. Ammo qolarmikin mana? Obunachilar, men pastga tushish yo'lini topdim. Juda, juda zo'r yo'li. O'lib qolmasam bo'ldi. Hali birdan choq choq choq. Yey, men tekislikdaman, Diyorbek o'lgan. Yo'q, mana ularmi? Aka, pastdan lava tushyapti. Kim? Voy, nayada? Qo'yag'i bor yo'q. Ha. Men creeperman. Men esa ajdarhoman. Lekin ajdarhon creeperdan Tu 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 qo'rqmaydi. tu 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 tovuqchalar. Sen chala ajdarhosan, Diyorbek. Qarab tur. Ye? Men chal, men Ye, suv yo'q bo'ldi. Bolasiman, men ajdarho bolasi. Diyorbek, sen suv yo'q qildingmi? Yaramas. Endi suvimiz yo'q. Hozir. Suv yo'q. Bu Lucky Blockmi yoki tekisli joyimi o'ylayveraman. O'zimga snowball. Menda 23 ta obsidian bor. O'ldimi? Endi nima qilamiz, Diyorbek? Qo'y. Sen lavani o'chir, hamma. Ye, Lucky Blockdan Lucky Block tushdimi? Menga ham tushdi o'shanday qilib. Nima tusharkan? Shu Lucky Blockda. Elita, Diyorbek, senga men elektr topdim. Menga kerak emas bu elektr, elektr. Diyorbekka prank. Jonimga tegmang. Bo'ldi, hazillashdim, bo'ldi. Men aytdi to'g'rilab chiqyapman. Bo'ldi, hazillashdim. Men aytdi o'zi bilan to'g'rilab chiqyapman. O'zi bilan to'g'rilab chiqyapman dedim. Muzing bormi? Ha. Ukam, qara. Hozir men To'xta, qoch, Diyorbek, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa edi. Nima? Bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Men seni man otdan sen tegmadi. To'xta. O'lib qoldim. Hozir aytolgam yo'q. Gapingni tushunib ham ulgurmadim. Mayli, okey. Men sizni itarganim yo'q. O'zi itarib ketdi. Sirpanib ketdingiz. Bular kerak emas. Bir tiyinga qimmat darslar beryapti. Lucky Block. Fireball topdim. Bo'ldi, Diyorbek, biz endi drakonni ham, boshqasini ham o'ldiramiz. Faqat sandiq sinib ketmasa bo'ldi. Ha. Diyorbek, biz endi drakonni ham, boshqasini ham o'ldira olamiz. Iye? Nima bu? Qanaqa? Deb inglizchani tushunmayman. Kerak emas, мусор bu. Mana videomiz turadi. Diyorbek ham ketib qoldi. Xullas, keyingi qism 2 kundan keyinmi bo'ladi yo 1-2 kundan keyin bo'ladi. 3-qismda Ender Dragon yo'q qilamiz. Xullas, sizlar bilan Ahrorbey bilan Diyor Def bo'ldi. Hammaga xayr.